Tiqilib o'l hoji bo'lgan senlardi. Har doim senga o'xshagan pastlarda uyda pulim qolib ketyapti. Gap yo'q, lekin oddiy inson borki, qanaqa bo'lsa ham qo'shnisidan qarz olib bo'lsa ham uzyapti. O'sha pulni kelishilgan boshida qanaqa kelishilgan bo'lsa, sen pastlar boshida kelishganda becharaga o'xshab, uncha-munchasiga qaramay qo'rasi usta deysan, oxirida "Voh, Xudoyorxon uyga o'xshamayapti, uyim" deb deysan. Gap yo'q, bu hayotda senlar yutyapsan. Hali vaqt keladi, ortig'i bilan to'laysan, aytib qo'ying. Tiqilib o'l hoji bo'lgan senlardi. Har doim senga o'xshagan pastlarda uyda pulim qolib ketyapti. Gap yo'q, lekin oddiy inson borki, qanaqa bo'lsa ham qo'shnisidan qarz olib bo'lsa ham uzyapti. O'sha pulni kelishilgan boshida qanaqa kelishilgan bo'lsa, sen pastlar boshida tiqilib o'l hoji bo'lgan senlardi. Har doim senga o'xshagan pastlarda uyda pulim qolib ketyapti. Gap yo'q, lekin oddiy inson borki, qanaqa bo'lsa ham qo'shnisidan qarz olib bo'lsa ham uzyapti. O'sha pulni kelishilgan boshida qanaqa kelishilgan bo'lsa, sen pastlar boshida kelishganda becharaga o'xshab, uncha-munchasiga qaramay qo'rasi usta deysan, oxirida "Voh, Xudoyorxon uyga o'xshamayapti, uyim" deb deysan. Gap yo'q, bu hayotda senlar yutyapsan. Hali vaqt keladi, ortig'i bilan to'laysan, aytib qo'ying. Tiqilib o'l hoji bo'lgan senlardi. Har doim senga o'xshagan pastlarda uyda pulim qolib ketyapti. Gap yo'q, lekin oddiy inson borki, qanaqa bo'lsa ham qo'shnisidan qarz olib bo'lsa ham uzyapti. O'sha pulni kelishilgan boshida qanaqa kelishilgan bo'lsa, sen pastlar bosh